Birinchisi, bitta baho beringlarchi Zegnani o'zinikiga. Haqiqatdan bomba, bang bang. Hamma narsa bilan скромный, скромный. Misr paxtalaridan yangi partiyalar. Zegna Made in Italia. Sifatlariga umuman gap bo'lishi mumkin emas, akalarim. Shoshilamiz, lekin shoshilamiz. Materiallaricha, qo'lni shundoq ushlaganni o'zida yurak bir maza qilib yuboradigan joyi. Narsalar kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Manzilimizni bilasizlar: Abu Saxiy Center, ikkinchi etaj, B20, Fiorenti Milano do'konida. Alloh hammamizdan rozi bo'lsin. Bularni narxlari bozorda bizada o'zimizda ham 400 000, 380 000 sotilyapti. Kim подписка ni bosib, layklarni qo'yib kelsa, 250 000dan olib ketadi shularni. Alloh rozi bo'lsin, shoshilamiz.